Bismillahirrahmanirrahim. Xo'p, bir do'stingiz bu kimning kitobi deb sizdan so'rasa, sizning do'stingiz Muhammad bo'lsa, bu Muhammadning kitobi deysiz. Shunda siz Kitobu Muhammadin haza deysiz. Bu Muhammadning kitobi bo'ladi. Ani endi mana shunday yozasiz. Yoki do'stingizni osti ismi Said bo'lsa, Kitobu Saidin haza deb javob berasiz. Ani endi siz so'ramoqchi bo'lsangiz, bir do'stingizning kitobi turgan bo'lsa-da, siz bu Muhammadning kitobimi deb do'stingizdan so'ramoqchi bo'lsangiz, shunda akita bu Muhammadin haza, bu Muhammadning kitobimi deysiz. Faqat yozilish o'rnini ko'rib olamiz, keyin yaxshilab o'zlashtirib olganimizdan keyin o'zimiz shunday gap tuzib yozaveramiz. Xo'p, bir yoningizda kitob turibdi. Yana ham bir takrorlay. Bir do'stingizdan so'ramoqchisiz, bu Muhammadning kitobimi yoki bu Saidning kitobimi deb so'ramoqchi bo'lsangiz, mana shunday tarzda so'raysiz. Akitabu Muhammadin haza, bu Muhammadning kitobimi bo'ladi. Xo'p. Saidun Yasirun. Said bilan Yosirning o'zaro so'zlashuvi. Akitabu Muhammadin haza ya Yasiru, ey Yosir, bu Muhammadning kitobi mi? Yasirun, la, yo'q. Haza kitabu Hamidin, yo'q. Bu Hamidning kitobi. Yaxshilab ko'rib olamiz, harakatlarini ham ko'rib olamizda, keyin bemalol do'stimiz bilan suhbatlashsak bo'ladi. Xo'p, akitabu Muhammadin haza, bu Muhammadning kitobimi? Javob beramiz. La, haza kitabu Hamidin, yo'q, bu Hamidning kitobi. Ana shu yerdan biz ana endi shunga moslashtirib bu yerda shunday gap tuzamiz. Bir xil bo'lish kerak deyarli, faqat insonning ismlari o'zgarib turadi. Akitabu Ammarin haza, bu Ammarning kitobimi deb bir do'stingiz sizdan so'rasa, siz aytasiz: "La, haza, yo'q, bu Kitabu Hamidin, Hamidning kitobi" deysiz. Yoki "La, haza kitabu Muhammadin, yo'q, bu Muhammadning kitobi" deb aytasiz. Endi do'stingizni ismini qo'yasiz. Asosiysi o'sha do'stingizning ismi shunda haza kitabu Muhammad bo'lsa, Muhammadin qilib mana bunday holatda javob berasiz. Akitabu Majidin haza, ana bu Majidning kitobimi? La, yo'q, haza kitabu Majidin, yo'q, bu Majidning kitobi. Demak, birinchi buni yozamiz javobiga, ikkinchi haza qilamiz, uchinchi kitabu, to'rtinchi Majidin qilib yozib qo'yamiz. Yo'q, bu Majidning kitobi emas. Bu yerda endi boshqa ismni qo'yilik. La, haza, chunki yo'q deyapti-da. La, haza kitabu Hamidin, yo'q, bu Hamidning kitobi deymiz. Akitabu Saidin haza, bu Saidning kitobimi? La, haza kitabu Hamidin, yo'q, bu Hamidning kitobi. Tushunali? Xo'p, ana endi akitabu Hamidin haza, bu Hamidning kitobimi deb so'rayapti sizdan. Siz albatta ha, bu Hamidning kitobi deyishingiz kerak. Ha nima edi arab tilida? Na'am. Ha. Haza kitabu Hamidin, ha, bu Hamidning kitobi. Demak, javobiga na'am, birinchi, ikkinchi haza, uchinchi kitabu Hamidin, ha, bu Hamidning kitobi deb javob beramiz. Bugungi darsimiz shundan iborat, shuni yaxshilab qamrab olamiz va o'zimiz mustaqil boshqa gaplarni ham xuddi shuningdek tuzamiz. Masalan, mana boshidan olib kelamiz. Akitabu, do'stingizning ismi Said bo'lsa, akitabu Saidin haza, bu Saidning kitobimi deysiz. Do'stingiz javob beradi: "La, haza, yo'q, bu kitabu Abbasin." Shunday holatda bir-biringiz bilan suhbatlashib, gaplar tuzib, to'g'ri xatoligini qarab olasizlar keyin bu darsdan.